Yana nima qilsak bo'ladi? Yani yengilroq, tuzukroq, mundoq, необычный roq. Nima deysan? Скидка qo'yamiz. Yana скидка mi? Hozir har скидка qo'yishni o'tmagan molingizni o'tkazasizmi nega? Cham, biz oldin ochamiz. Kurslar стажировка bo'ladi. To'g'risi, biz o'tgan narsa yo'q. Nimaga nimaga скидка qo'yasan? Ularga qilib ko'ramiz. Ularga qiladigan boshlangan botoksni yana o'zi hamma botoks bo'lib ketgan. Endi siz qilmasangiz bo'ladi. Biz botoks bilan filler farqini oldin tushuntirish kerak nima degandek. Qizga qarasang, botoks мощный mundoq обычно hamma kommentariyada shunaqa, hamma yoq. Unda 20 yilcha ko'p. U faqat ishirish emasda, ular bilan tushuntirish kerak. Farqini. Bizda, bilasanmi, 90% ayollar, даже o'rangan ayollar qanchasi qiladi, но so'rasang, o'zimniki tabiiy deyishadi. O'shani tushuntirish kerak. Lab deganda mana bunaqa ishgan emas, tabiiy namlantirish qilsa ham bo'ladi deb. Ko'rsatish kerak ekan, chunki hozir anaqada endi sezon qurilganku, nima deydi, butun tana qurilganku, ular juda ko'p odamlar qurib ketganda, просто vitamin orqali beriladigan narsa bu o'zi. Nima qilamiz, 20 dekabrga скидка qilib qo'yamiz ularga. Tanlang, bir yangi qilasan. Baribir bir yangi qilasan. Qanday desam qilasan. Shuning bir yangi qil. Yur, uyga ketdik. Xullas, ko'rdinglar, baribir o'zim bilganimni qilyapman. 20 dekabrgacha ulgurib qolinglar.